Men seni kuchli va sog'lom qilaman. Men bilan tanang energiyaga to'ladi. Hamma meni yaxshi ko'radi. Lekin seni semirtiraman. Bir dona deysan. Lekin butun paketni tugatasan. Ochofat bo'lmagin. Har kuni meni ye, kasal bo'lmaysan. Vitaminlarim seni himoya qiladi. Issiq issiq pishdim. Yog'im yuragingni qiynaydi. Sheriklarim ham bor. Bir qultum bu baxt. Ichimda esa tog'dek shakar. To'xta! Sen odamlarni kasal qilyapsan. Lekin hamma meni yaxshi ko'radi. Biz sog'liq va kuch beramiz. Shakarsiz hayot zerikarli. Sen qaysi tomon? Foyda sayin yoki zarar? Fikringni bildirib ket.